الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد طه الأمين. بالله تعالى حرمات لكلار برادرلار بسلارلار ماشيك صورتو وقشتا دوام اتياب قزب عجائب كتاب الترغيب والترهيب من الحديث الشريف. الترغيب رغبات لانترش قزق ترش، والترهيب قرقتش من الحديث الشريف پیغمبر ده حدیثدن اولنگ مؤلف ده کوپلاری ایشتگنسلر تانیسلر مصرلیک محدث عبدالعظیم ابن عبدالقوی المنذری دی امام ابو داود سننن مختصر کردن کین حدیث کتابلردن یغیب یغیب بتده زور کتابتو یازگن 5532 تا حدیث جمع کردن 429 تا موضوعلرگه بولیب 5532 تا حدیثی شده یغیب کتگن. عجایب کتاب، عجایب کتاب. موضوعلر اینده کتما کت هممسه قزیب، لیکن الله رضالیگی چون بیز تنلب تنلب شو بربرمیزگه خالص الله رضالیگی چون یتقیزشگه حرکت قلامیز نمگه. چونکه انسان مسلمان بربرگه آینه صفتیده خزمت قلش کرده. حدیثلر جدیم قزیب صحابه انس بن مالکتن کلده عن انس بن مالک رضی الله عنه قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم من سره ان يسلم فليلزم الصمت رواه ابي الدنيا وابو الشيخ وغيرهما. حدیث صحابه انس بن مالک ایتگان پیغمبرمز ایتگان اگر بر مسلمان دید گناهتن ساقلانمم خبر عذابدن دوزختن ایمن بولمن دیسه دید بیگارچی گفتلردن اوزنی تیسن دید فلیلزم الصمت دید بیگارچی بیهوده گفتلردن مقصد اوزنی ساقلسن اوزنی تیسن. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال ان العبد لا يتكلم بالكلمه ما يتبين فيها يزل بها في النار ابعد ما بين المشرق والمغرب رواه البخاري ومسلم والنسائي. صحابه ابو هريره دان روایت قلنگان حدیثدار پیغمبرمز محمد صلی الله علیه و سلم شونده دیدلار ان العبد البته بنده انسان لیتکلمو بالکلمات بر گفته ایتاده بر گفته تلفظ قلده ویلمستن فقلب گفر قویه ما یتبینو فیها اونی اچه بر معلوم بومگن ویلمگن یامان دیب قصابلمگن گفت گفراده یزیلو بیها فی النار ابعد ما بین المشرق والمغرب. همده منشو اویلمستن گفرگن گفتو چون دوزخه چشده کین لگه چکر لگه مشرق بلن مغرب آرالگی ده یعنی 70 یل طلب کلنگن دوزخه چشده مشرق بلن مغرب تا آرسه انسان پیاده اوتسه 70 یل ده اوتده. Bu hadis boşa hadislam şarflanır. Peygamberimiz aytgan inson bir gapni o'ylamasdan gapiradi, u gap sababida chuqurligi 70 yillik do'zaxga tushadi deydi. Ibn Hajar al-Asqalani aytadi, bu qanaqa gap ekanki, insonni deydi shu 70 yillik do'zaxga tushiradi. Bu dinga qarshi kufr so'zi. Inson o'ylamasdan dinga qarshi gapirib qo'yadi, dindan chiqib ketadi. Mana shu holatda, mana shu holatda vafot etsa chuqurligi 70 yillik bo'lgan do'zaxga tushadi. Tavba endi bu astagfirulloh bilan bo'lmaydi. Chunki dindan chiqqan odam ikkita shahodatni aytishligi bilan dinga kiradi. Mana shu nima bizga o'rgatadi? Hadis nimani o'rgatadi? Gapimizni o'ylab gapirishimiz kerak. Chunki shariat talab qilyapti-da gapga e'tibor berishlik. Dinga, din mavzusida hazil huzul qilinmaydi. Din mavzusida umuman jiddiy bo'lish. Payg'ambar deb mana shu ko'p hadislar. Innal abda la yaqulu al kalimata la yaquluha illa li yudhika biha al majlisa yahwi biha ab'ada ma bayna as-sama'i wal ardi
وإن الرجل لا يزل عن لسانه أشد مما يزل عن قدمه. Bana hadis peygamber aytardı. İnsan bir gapti gapiradi. O gapti gapirishdan maqsad shu majlisdagi do'stlarni faqat kuldirishlik uchun. Ko'nglini ko'tarib kuldirishlik uchun, majlisni kuldirishlik uchun gapiradi. Lekin o'ylamasdan gapiradi shu gapni. O'sha sababli deyapti, mana do'zaxga tushadi. Gaplar har xil shariat bo'yicha 4 xil turga bo'linadi. الكلام مأجور عليه صواب لجبلك الكلام المعصوم عليه جناح لجبلك الكلام المكروه مكروه جبلك حمد مباح جبلك مباح جبلك جناح يميوك صواب يميوك مثلا كير أتر أوقاتية تر أخلا ديجان مكروه جبلك إن ديا مكروه تحريمي بس كتشكنا جناح بار مكروه تنزيهي بس جناح بار حرام جبلك حرام گفت. بو تل گناه بلن باغلق بگن. ثوابلی گفتلر با. بو قرآن تلاوات، ذکر، صلوات، امر معروف، نهی منکر. دین بلن تگیشلی گفتلر دیمه. ثوابلی دینگه خرشه بگن بو گناه با. شنو ارتاسی ده بو پاگن بار بو مکروه بو قول. پیغمبرمز بزگه چطر یفتی ده منه. من سره ان يسلم فليلزم الصمت كم قبر عذابدان دوزخ عذابدان امن بولaman desa saqlanaman desa tiliga e'tibor bersin sahih hadislarda ham kelgan ku axir man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut kim allohga muhammad payg'ambarga oxiratga iymon keltirgan bo'lsa yo yaxshi gap gapirsin yoki tilini saqlab tursin gapiga e'tibor bersin. O'zbek aytadi, tilga e'tibor, ilga e'tibor dedi. Qof surasida ham kelgan-ku 18-oyat. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Inson gapirgan gapni, ishlagan ishni ikkita farishta yozib boradi. Yo raqib farishta, yo atid farishta. Bu qo'rqinchli bu. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تكثر الكلام بغير ذكر الله پیغمبرمز айтады инсонлар Аллахны зикрсиз динсиз динге тегишли болмаган гапларды көпайтырмайлар көпроқ динге тегишли гаплар билан гапириллар فإن كثرة الكلام بغير ذكر الله قسوة للقلب чунки dinga tegishli bo'lmagan gaplarni aksariyati insonning yuragini qotiradi, insonning yuragini qattiq qilib qo'yadi. Va inna ab'ada an-nasi minallohi ta'ala al-qalbul qasi. Albatta Allohning rahmatidan uzoq bo'lgan banda bu yuragi qattiq bo'lgan banda. Allohning rahmatidan uzoq bo'lgan inson kim ekan? Yuragi qattiq bo'lgan inson. An Abi Hurayra radhiyallohu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أكثر الناس ذنوبا أكثرهم كلاما فيما لا يعنيه پیغمبر айтган инсонларда көп хатосы бу уларда гапидан бу уларда нутқидан қайси сабаб билан ўзига кераксиз нарсалар билан шуғулланиш унга кераксиз нарса унга кераксиз маълумот билан шуғулланиш керакли нарсани инсон ўрганади kerakli narsani inson qiziqadi. O'ziga keraksiz bo'lgan narsa bilan boshni og'ritish kerak emas, bu yaxshi emas. An Abi Hurayra radhiyallohu anhu qala Rasululloh sallallohu alayhi va sallam min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Rawahu at-Tirmiziy. Imom Tirmiziy rivoyat qilgan hadis. Payg'ambarimiz aytayapti, musulmonning yaxshi xislatlaridan bittasi o'ziga kerak bo'lmagan narsani tark qilish. Dunyosi oxiratiga tegishli bo'lgan narsa bilan o'rganadi, qiziqadi, oladi. Dunyosi bilan oxiratiga tegishli bo'lmagan narsani tark qiladi. Bu sunnat bo'lmaydi, bunday o'ylab qarasak. Dunyoimizga tegishli narsani olishimiz kerak, o'rganishimiz kerak. U ham halol rizq bilan bog'liq bo'lsa, dinimizga bir foydasi, manfaati bo'lsa, shu narsani o'rganishimiz kerak. Oyat bor mu'minning surasida vallazina huma anil lagwi mu'ridun iymoni komil musulmonlar lagvdan e'tiroz qiladi lagvdan qochadi
Abdullah ibn Abbas nima dedi radiyallahu anhu? Lagu na dunyoga na oxiratga foydasi bor ish so'zlar. Bekorchi ish bekorchi so'zlar. Bekorchi ish bekorchi so'zlar. Endi faqat gap din bilan bog'liq emas, dunyo bilan ham bog'liq. Misol uchun inson bitta sohada bir ustozga shogird tutildi. To'g'rimi? Ustachilikda o'rganmoqchi bo'lsa, yaxshi sifatli ustani topadi, usta unga o'rgatadi. Balandlik, kenglik, hajmini chiqarish hammasini yozib o'rgatadi. Bu uni dunyosiga kerakli narsa, bu ma'lumotni o'rganish kerak. Bu savob bor, bunda savob bor, gunoh yo'q. Endi behuda gaplar bu. Behuda gaplar. Kim bo'yi qancha, kimni qorni qancha, kim oyoq qancha, shunday behuda gaplar bo'ladi. Kimni qilig'i qanaqa, kimni bunaqa behuda gaplar. Shundan qochish kerak. Shuning uchun olimlar nima deyishadi? Musulmon odam deydi, shu shariatni deydi, doim ikkita ko'zini oldida deydi, ikkita palladek ko'rish kerak. Amalini deydi, shu shariat mezoniga solib turadi. Ha, bu shu savob pallasiga tushadimikan, yo gunoh pallasiga tushadimikan deb. Aqlli musulmon shu ishini o'lchaydi, amalini o'lchaydi. Shariatni doim aqlli inson deydi, shu doim qo'lida ushlaydi. Solih darajaga erishgandan keyin shariatni kiprigiga qo'yadi. Solih, chunki kiprigiga qo'yilgan narsani inson yo'qotib qo'yishdan qo'rqadi. Arablarda shunaqa narsa bor. Eng deydi, eng kerakli, eng deydi, qadrli narsani arab deydi kiprigiga qo'yadi. Chunki bunday ko'zni chirt yumsa, u narsa yo'qolib qolishi mumkin. Eng qadrli narsani arab aytadi kiprigiga qo'ydi. Kiprigiga qo'ydi. Bu degan eng qadrli narsa. Yo'qotib qo'yishni xohlamagan narsa inson qilib qo'yadi. As-solih bo'lishlikdan oldin inson shariat qo'lda ishlash kerak. Qo'limizda bo'lgan narsani yo'qotib qo'yishni xohlamaymiz. To'g'rimi? Qo'limizda mushaf, Qur'oni Karim. Hozircha emin erkinlik o'qiyapmiz, yodlayapmiz. Qo'limizda mushafni tortib olsak, dunyoni tortib olgandek bo'ladi. Yuragimizni uzib olgandek bo'ladi. To'g'rimi? Qo'limizdan Qur'onimizni olib qo'ysak, odam pitirchilab qoladi-ku. Bu shariat